Dertlerimge dermanım onun. Siz var sıra körmedim alam. Gam xorginam mehribon gilam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Duodasiz men uchun doim. Shirin so'zim mehrga boyim. Uniskina yuzlari oyim. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Istiqlol restoraniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Dildora opamni 55 yoshlardan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Fayzul aka nomlaridan o'g'illari Aziz aka, Rossiyadagi o'g'illari Sanat aka, nabiralari Lazizbek, Sarmoz oylar va Fazliddinlar nomlaridan bir yetti qo'shiqlarimiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrim bola, qadrdonlar barchangizga xayrli kun, barchangiz albatta faizli istiqlol restoranida ko'rib turganimizda mehmon bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta bugungi sanada o'z tavallud ayyomlaridan qarshi olayotgan barcha yurtdoshlarimizni g'azal tiroz jamoasidan tabriklaymiz va mehmonlar orasidan ajoyib bo'lgan insonni mehribon ona duogo'y bo'lgan Dildora opani dori markazga chorlab qoladim. Shu yerda bo'lsalar bitta guldor qarsaklar gapirlaydi. Assalomu alaykum, Dildora opa, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Bugungi kunda najib bo'lgan bayramlaringiz, bugungi shukrona oqshomlaringiz muborak bo'lsin. Bugun Dildora opa aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Adashmasam ikkinchi bora sizni tabriklaymiz. Nimagaki farzandlaringiz murojaat qildiki, onajonimiz bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimizni tavallud akamlarga shukrona oqshomlar bo'lmoqda. Albatta xohladiki, bejonimizga eng chiroyli sovg'alarni keltirsangiz, bejonimizga eng chiroyli telefonlarni qilsangiz, birinchi galda turmush o'rtog'ingiz Fazil aka nomlaridan, qolaversa o'g'lingiz Aziz akamlar, olislardan, musofir davlatdan Sanat aka nomlaridan, qolaversa nabirachalaringiz Lazizbeklar, Sarnoz oylar, Fazilijonlar nomlaridan. Aynan siz uchun birinchi galda chiroyli gullarni qabul qilib olasiz, undan keyin chiroyli telefonlar bilan davom ettiramiz. Albatta qarsaklar sada taqdimot qilamiz. Hamma sizda borligingiz ona, hamma sizda duoingiz ona, baxtimga mavzuning hasta bo'lmagan. Katta boylik, xohladimki bejonim hech qachon kasal bo'lmasinlar. Nima
tabiiyki, ona boshim og'rig'i sabab mening yuragim og'riydi. Ona, ona siz kasal bo'lmay, hayot to'xtab qolgan. Uyqusiz o'tib tunlar, ko'zlar yig'lab qolgan. Ona siz kasal bo'lmay, jon yo'q kuyarkan. So'rat ham sekin o'tib siz kasal bo'lmay, oqib o'tmay qolarkan. Bir qatim to'rt joyda emas, hayotsizda qolarkan. Ona, ona siz kasal bo'lmay, dilga dard olarkan. Kulgu kelmay yuzimga, quvonch ham yo'qolarkan. Ekran eslatmalarim bo'lsa, farzandlaringiz oldida qabul qilib olasiz. Yana bir bor bugungi bayramlaringiz, bugungi shukrona oqshomlaringiz, albatta bugungi xursandchilik kunlaringiz muborak bo'lsin. Hali hammasi emas. Nimagaki albatta bizlar rahbar tug'ilgan kunda chiroyli tortlar ustidagi shamchiroqchalarni o'chirmasak yaxshi tilaklar izmiyatdan qilmasak nimada kimda ishtirokli aynan siz uchun maxsus tortlarimiz bor. Lekin undan sizga oldin yana bir shaxsan o'zimizning kompaniyamiz nomidan umra ziyoratlari uchun 10% chegirma taqdim etmoqchiman. Albatta qarsaklasalar asosida ham bo'ladi. Bizga salom pastaydi padar, yana chiroyli tortlarni taklif qilamiz. Albatta ustidagi shapshoqchilar yoqib qolaman. Endi yaxshi tilaklar ezgulardan qilib shapshoqchilarni o'chiramiz. Xudo xohlasa kelgusi yilga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizni amalga oshirishga umid etaman. Qolgan mehmonlarga birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz. Happy birthday! Yana bir bor bugungi bayramlaringiz 18 yoshlaringiz muborak bo'lsa, albatta Dara Pavlova birinchi galda mikrofonni shaxsan sizga bersa, mana olislarda Samad akamlar ko'rib o'tiribdilar, qolaversa shu yerdagi asl akamlarga, albatta nabiralaringizga, Fazil akamlarga chiroyli tilaklar bo'lsa, bajarda sizda eshitamiz.
Yes, I do, Sunny, but I'm not sure.